toshkent shahrida davom etayotgan giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish oyligi doirasida shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan oliy o'quv yurtlarida targ'ibot tadbirlari o'tkazildi amiti universitetida ta'lim olayotgan mahalliy va xorijdan kelgan talabalar bilan o'tkazilgan davra suhbatida giyohvandlik hamda uning salbiy oqibatlari ayrim yoshlarning ushbu illat ta'sirida o'z kelajagini barbod etayotgani haqida so'z yuritildi renessans ta'lim universiteti talabalari o'rtasida o'tkazilgan suhbatda ham yoshlarga ijtimoiy tarmoqlar orqali mo'may daromadli ish deya taklif etilayotgan giyohvand moddalar savdosiga aralashib qolmaslik bunday holatlarning guvohi bo'lganda esa huquqni muhofaza qiluvchi organlarga darhol xabar berish lozimligi ta'kidlab o'tildi ichki ishlar xodimlari kelib giyohvandlikka qarshi tadbir o'tkazishdi bu tadbirdan asosiy maqsad shu yoshlarimiz orasida ya'ni o'n sakkiz yigirma besh yosh oralig'idagi yoshlarni shu giyohvandlik moddalarga o'tirib qolayotgani sabablarni tushuntirishdi ularni asosini yoshlar tashkil qilishi narkotik yoki nasha moddalardan totib ko'rayotganligi va shunga moslanib qolayotganligini tushuntirib ularga qarshi yo'llarni tushuntirib berishdi shu o'rinda o'zim tenkurlarga ya'ni men ham birinchi kurs talabasi bu narkotik moddalarga o'tirib qolmasligini yo'liga aniq maqsad qo'yib shu maqsad tomon intilishini yo'llab qoldi shuningdek o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi talabalari ishtirokidagi davra suhbati ham qiziqarli savol javoblarga boy o'tdi giyohvandlik va psixotrop moddalarning inson salomatligiga ko'rsatadigan jiddiy ta'siri yoshlar kelajagini xavf ostida qoldirishi kabi mavzularda tushuntirishlar berildi tadbir davomida giyohvandlik balosiga mubtalo bo'lgan yoshlar hayotidan olingan video rolik ham namoyish etildi